Doimiy mijozimizdagi bitta chiroyli набор qilib berganmiz sarpaga, stollar uchun полный komplekt yig'ib berganmiz, sarpa набор. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Bagimasiga Santena firmasini shu modelidan qilib berganmiz. Набор da 8 ta chaqchoq, ikkita shokolad, ikkita meva bor edi. Shishalari juda ham tiniq, o'rtalari bo'lib tashlangan. Baqa oyoqlari bunaqa shishadan qilingan bo'ladi, sifatlari juda ham zo'r. Xo'p, bunga этажерка sidan qilib berganmiz, mana uchtala этажерка sidan qilib berganmiz. Juda ham chiroyli ishlangan. Xo'p, chinnisiga original Egan Home zavodini mana shu chinnisidan qilib berganmiz. Toza farfor bu, tilla zar. Farfori кастомный farfor hisoblanadi. Eng toza chinni. Yangi model, buni kumushi ham chiqqan. Choynaklari, avval salatlar mana shunaqa bo'ladi. Bu сервировка da 8 dan 10 размер tarelkada bo'ladi. Fusion Martinisiga итальянский Fusion Martini qilib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Sifati juda ham zo'r. Bu Italiya dizayn, Xitoy emas. Bu Italiyani o'zi bu. Martinilardan ham qilib berganmiz. Xayrli bo'lsin, yaxshi kunlar ishlatsanglar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib доставка qilib yetkazib beramiz. Bu bagimani bunaqa kumushi ham bor.